hurmatli mukuraklar, mukurd yolları hali yamaşaşı karantin bo'lganligi tufayli remont to'xtab qoldi. Remont boshlangandi, lekin yana bir marta ko'rsatib aytib o'tishimiz mumkin. Remont boshlangan joyda yo'llar tekizlandi. Qaysidir qismi shu O'zbekiston ko'chasi. Mana shu yerdan boshlab tekizlanishni boshlangan. Juda chuqur joylar, yomon eng yomon joylar shu yerda. Bu yer tekizlandi. Tekizlandi. Bir kısmı bo'lsa ham agar traktorda haydaldi. Agar karantin bo'lmaganda u yo'l yangilanib bo'lgan bo'lardi. Agar endi nasib qachondir tekizlanib qolishi kutilmoqda. Har xil yo'l to'rtasi ketyapti. Ko'chalar ham bo'mbo'sh. Hech kim yo'q. Faqat nima de zaruriyat tug'ilganda do'konga chiqib kelishga ruxsat berilyapti. Do'konlar ochiq. Hamma uyda, uy ishlari bilan band. Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham. Supermarket ochiq. Ob-havo yaxshi. Tinchlik, omonlik, xotirjamlik. Vahimaga o'rin yo'q. Shunaqa gaplar. Nima deymiz endi? Giloslar gullagan.